Salom do'stlar. Boy tarixga ega Turkiya davlati ko'plab sohalarda birinchidir. Otaturk davridan boshlab Turkiya armiyasi konstitutsiya kafolati mavqeini ushlab kelgan. Global Firepower indeksiga ko'ra, NATO harbiy kuchlari o'rtasida harbiy imkoniyatlari yuzasidan Turkiya Amerika Qo'shma Shtatlaridan keyin 2-chi o'rindadir. Jahonda esa jangashaylik jihatidan turk harbiylari 10-chi o'rinni egallaydi. Bugungi dasturimizda Turkiya davlatining eng kuchli qurollari haqida gapirib bermoqchimiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Kobra zirhli avtomobillari. Turkiyaning Otakar kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan va Amerikaning Humvee mashinalarining ba'zi mexanik qismlaridan foydalanilgan zirhli mashinasidir. Turkiya armiyasining ehtiyojlari uchun 1998-yilda ularning B seriyali ishlab chiqarilishi boshlangan. Mashina korpusining old qismi General Motors V8 deb nomlanuvchi suv bilan sovutiladigan dizel dvigatel va 4 ta o'qli avtomat uzatmalar qutisi o'rnatilgan. Barcha g'ildiraklar yetakchi bo'lib, mustaqil ravishda to'xtash xususiyatiga ega. Mashinaning temir korpusi ekipajni odatiy 72 mm o'qlardan himoya qiladi. Shuningdek, bir xil kalibrli zirh teshuvchi o'qlardan himoya qilishga mo'ljallangan qo'shimcha zirhli plitalar ham o'rnatilgan. Kobra o'z ichiga 11 kishini hamda qo'mondon va haydovchini sig'dira oladi. Mashinaning tom qismi masofadan turib boshqariladigan 12.7 mm pulemyot bilan jihozlangan. Razvedka vositasi sifatida qo'llaniladigan ushbu transport mashina amfibiya deb ataladi. Turkiya qurolli kuchlari tomonidan Kobra antiterror operatsiyalarida faol ishlatilmoqda va ba'zi minalarga qarshi yuqori samaradorlikni ko'rsatgan. Portlovchi qurilmalar zamonaviylashib borayotgani sababli Turkiya hukumati ham zirhli mashinani yanada yaxshilashiga to'g'ri keldi. Va natijada Kobra 2 yangilangan versiyasi paydo bo'ldi. Kobra 2 da himoya sezilarli darajada oshirilgan va bu xususiyati tufayli mashina massasi ham oshgan. Lekin mashinaning mukammal manyovrligi saqlanib qolgan. Bundan tashqari, ushbu zirhli transport vositasi eng og'ir iqlim sharoitlarida va qo'pol yerlarda ham mukammal harakatlana oladi. T-155 Firtina. Firtina zamonaviy 155 mm o'zi yurar artilleriya qurilmasi bo'lib, Janubiy Koreyaning K-9 Thunder harbiy transport vositasi asosida ishlab chiqarilgan. Firtinaning asosiy quroli Janubiy Koreyada ishlab chiqarilgan 155 mm avtomat gaybutsasidir. Maksimal otish tezligi 1 daqiqada 6 marta o'q uzadi. Yong'in rejimida esa 15 sekundda 3 marta o'q uzishi mumkin. Bugungi kungacha T-155 ning 300 ga yaqin seriyali rusumlari ishlab chiqarilgan. Turkiya o'zi yurar qurolning asl modeliga bir nechta o'zgarishlar kiritgan va bortidagi uskunalarni bir qismini almashtirgan. O'zgartirilgan tarkibiy qismlarning barchasi Turkiya tomonidan ishlab chiqarilgan. T-300 Kasriga. 1990-yillar boshida Turkiya raketa texnologiyasini o'tkazish va qo'shimcha ishlab chiqarish bo'yicha bir nechta davlatlar bilan muzokaralar olib borgan. Xitoyliklar tomonidan berilgan taklif esa turklarga ma'qul keladi. Natijada 1997-yilda Turkiyaning Roketsan korxonasi xitoyliklar bilan o'zaro hamkorlikda Kasseriga nomi ostida Xitoyning VSH-1 raketa tizimining analoglarini ishlab chiqarishni boshlaydi. Mashina tomiga pulemyot yoki avtomatik granata otish moslamalarini o'rnatish mumkin. Kasseriga dushman mudofasi, chuqurlikda joylashgan nishonlar va harbiy bazalarga zarba berishga mo'ljallangan. Otish moslamalarining bittasi 4 ta raketani qayta yuklamasdan yakka holda yoki shoshilinch ravishda otishga qodir. Bunday reaktiv tizimni otish uchun tayyorlash vaqti 20 daqiqadan oshmaydi. Turkiya o'z qurolli kuchlarini bunday qurollarga bo'lgan ehtiyojlarini mahalliy ishlab chiqarish orqali qondiradi. Shuningdek, 2016-yilda Turkiya Ozarbayjonga 21 ta kasseriga bo'linmalarini yetkazib bergan.
T-129 Attack. Ushbu vertolyotning tarixi 2007-yilda boshlangan. Attack dasturiga ko'ra, 2008-yilda Italiyaning A129 Mangus vertolyotlarining keyingi rivojlanishi bo'lgan. 50 ta bunday vertolyotlarni ishlab chiqarish bo'yicha kelishuv kuchga kiradi. T-129 hujum vertolyotining asosiy farqlari: yangilangan dvigatel, Asilsin kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan bortidagi kompyuter majmualari, yangilangan avianoka, masofa va parvoz balandligi oshganligi haqidagi xarakteristikalar kiradi. Vertolyotda radar tizimlariga ko'rinmaslik texnologiyasi mavjud va issiq iqlim sharoitlarida ishlash uchun mo'ljallangan. Uni ishlab chiqarishda kompozitli materiallardan foydalanilgan. Vertolyotning burun qismida 20 metrli, 3 o'qli turret tipidagi qurol o'rnatilgan. T-129 Attack 2 xil variantda ishlab chiqarilgan. Birinchi variantdagisi yong'inga qarshi vertolyot bo'lib, 22 mm Gatling quroli va 70 mm boshqariladigan raketalar bilan jihozlangan. Ikkinchi ko'p maqsadli vertolyot birinchi variantdagi vertolyot kabi yong'inni qo'llab-quvvatlash xususiyati bilan birgalikda zamonaviy elektron urush tizimlari bilan jihozlangan. Ada sinfiga mansub korvitlar. Korvitlarning qurilishi Milgim dasturi asosida amalga oshirilmoqda. Turkiya xorij kemasozlik kompaniyalariga qaramlilikni kamaytirish uchun bu dasturni ishlab chiqqan. Avvaliga 8 ta korvit ishlab chiqarilishi rejalashtirilgan edi. Hozirga kelib ularning soni 12 tagacha oshirilgan. 2008-yilda Heybeliada nomli birinchi korvit kemasi ishga tushirilgan. Shuni aytib o'tish joizki, 2018-yilda Turkiya Pokiston uchun Milgim sinfiga mansub 4 ta korvit qurilishi bo'yicha shartnoma imzolagan. Ushbu kemalar yer osti va yer usti nishonlariga hujum qilishda, qidiruv qutqaruv ishlarini bajarishda ishlatiladi. Shuningdek, patrul uchun mo'ljallangan havodan hujum mudofa uskunalari bilan ham jihozlangan. Turkiyada ishlab chiqarilgan ushbu kemalar 8 ta garpun blok 2 raketalari va Italiyaning 76 mm super rapid qurollari bilan qurollangan. Kemalarda maxfiy texnologiyalar qo'llanilgan bo'lib, bu dushmanning yer usti kemalariga yashirincha yaqinlashib, ularga zarba berishni ta'minlaydi. Jerit raketasi. Dunyoda birinchi bo'lib lazerli ko'rishga ega vertolyot raketasi Turkiyada ishlab chiqarilgan. Lazer yordamida boshqariladigan ushbu qurol vertolyotlarga ulanishi mumkin. Hattoki Amerika Qo'shma Shtatlari ham bu qurol turi bo'yicha Turkiyadan ortda qoladi. Amerikaliklarning raketasi 6 km masofagacha yetadi. Turkiyaning Jeriti esa 8 km masofadagi nishonni ura oladi. Jerit raketasining o'ziga xos xususiyati uning avtomatik ravishda ishga tushirilishidir. Jerit lazer koordinatasi yordamida bir zumda obyektni bitta o'q bilan uradi. 600 mm'li 150 km masofagacha o'q otishi mumkin bo'lgan G600T Yildirim operativ taktik raketa tizimi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, ushbu kompleksning o'zgartirilgan versiyasi 200 hattoki 300 km masofadagi nishonlarni ham yo'q qilishi mumkin. G'arb tahlilchilarining fikricha, Turkiya shuningdek 3,5 km uzoqlikdagi nishonlarga zarba berishga qodir bo'lgan o'rta masofali ballistik raketalarini ishlab chiqarishga intilmoqda. Bora. Bu Turkiyaning Raketsan kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan taktik ballistik raketasi hisoblanadi. Uning eksport versiyasi Xon deb nomlangan. Diametri 610 mm, uzunligi 7,8 m, umumiy og'irligi 2,5 kg tashkil qiladi va maksimal masofasi 280 dan 360 km yetadi. Borada GPS va intertial qo'llanmalar qo'llaniladi. Uni ishga tushirish moslamasi esa volat rusumli yuk mashinalariga o'rnatiladi.
U 470 kilogrammli og'irlikdagi, yuqori portlovchi qismli jangovar kallaklarni olib yuradi. Bora 2017-yil may oyida Turkiya qurolli kuchlariga foydalanishga topshirilgan. Tulpar. Ushbu zirhli jangovar transport vositasi Turkiyaning Otakar kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Ushbu modulning qurollanishi tarkibiga 30 mm avtomat to'p va u bilan bog'langan 7.162 mm pulemyot kiradi. Shuningdek, jangovar modul tarkibiga lazerli qo'llanma tizimiga ega 4 ta istiqbolli L-OMTAS ITGM kiradi. Ushbu tankga qarshi raketalar Turkiyaning Raketsan kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Jangovar modulga o'rnatilgan ko'rish moslamalari kunning istalgan vaqtida jangovar operatsiyalarini o'tkazishga imkon beradi. Tulpor jangovar mashinasi qo'mondon, haydovchi, qurolbardor va to'liq jihozlangan 8 nafar askarni sig'dira oladi. Turkiyaning kemalarga qarshi qanotli atmaka raketasi. Uchish masofasi 360 km va 250 kg og'irlikdagi yuqori portlovchi qismli jangovar kallaklar bilan jihozlangan. Umumiy og'irligi esa 800 kg tashkil qiladi. Unga GPS, intertal navigatsiya tizimi, barometrik altimetr va maqsadli yo'nalish uchun radar altimetrlarining quyi tizimlari kiradi. Ta'kidlanishicha, raketa elektron qarshi choralarga juda chidamli. Atmaka kemalarga qarshi raketalari, Ada sinfidagi korvetlar, G sinfidagi fregatlar va Istanbul sinfidagi fregatlarga o'rnatiladi. Songar droni. Bu dron ACES Electronics and Information Systems tarkibiga kiruvchi ACES Guard kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan yangi qurollangan uchuvchisiz tizimi bo'lib, kichik nizolarda qo'llab-quvvatlash vazifasini o'taydi. Songar Turkiyada pulemyot bilan qurollangan ilk mahalliy ishlab chiqarilgan dron hisoblanadi. ACES Guard kompaniyasi ushbu dronni 2019-yilning aprel oyida Istanbulda bo'lib o'tgan 2019-yilgi mudofaa sanoat ko'rgazmasida birinchi bor namoyish etgan. T-122 Sakaraya ko'p martalik raketa tizimi. U har qanday ob-havo sharoitida kunning istalgan vaqtida dushmanning ishchi kuchini, harbiy texnikasi, istihkomlari, qo'mondonlik va boshqaruv markazlarini, ma'muriy va aholi punktlarini yo'q qilishga mo'ljallangan. Hozirda T-122 Sakaraya ko'p martalik raketa tizimi seriyali ishlab chiqarilib, doimiy ravishda takomillashtirib borilmoqda. Qadrli do'stlar, Turkiyaning qaysi quroli eng kuchli deb o'ylaysiz? O'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.